Assalomu alaykum. O'zbekiston telekanalining Obyektiv nigohida nomli ko'rsatuvini e'tiboringizga havola etish niyatida mana hozir yo'ldamiz. Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumanida ketyapmiz. Bu tomonda dalalar, bu yoqda esa bog'roqlar ko'zga tashlanadi. Hozirgina yangi qurilgan namunali uy joylardan o'tdik. Umuman havo yaxshi, atrof chiroyli. Faqat yo'lni sal g'adir budirligini e'tiborga olmaganda kayfiyatimiz joyida. Shaharning gavjum ko'chalarini ortda qoldirib Toshkent viloyatiga o'tdik. Keng dalalar, bog'roqlar ko'zga tashlana boshladi. Odatdagidek ko'cha bo'ylab o'rin olgan dov-daraxtlar, bekatlardagi odamlar va o'zgarishlarni kuzatib borar ekanmiz, huv narida ishlayotgan ishchi xodimlar e'tiborimizni tortdi. Shu yerda to'xtadik. Mana hozir biz bu yerda ishlayotgan odamlarni ko'rib qoldik. Ular bilan biroz suhbatlashib ko'rmoqchimiz. Yo'llar ta'mirlash ishlari olib borilyapti. Nima qilasizlar bu o'tinlarni? Og'iz yertamiz. Yo'ldagi yerlarga ta'mirlash ishlari deyapmiz. Chuqurlarni yamab chiqyapmiz-da, beton bilan. Yuqori Chirchiq avtomagistralga qaraymiz. Mana shu yo'llar bo'yicha qayerga borsak muammo. Haydovchilar bilan gaplashsak dod deyishadi-da, buni o'zingizlar bilasizlarmi? Avvalo bilamiz. A, endi bunga kim aytdi deb o'ylaysizlar? Haydov Endi asfalt berib tursa, asfalt berib tursa, yamishin ishlarini qilib tashlaymiz. Endi qish ovozida barib ko'chadi-da. Opacha, barib ko'chadi. Nima deb o'ylaysiz? Yuqori Chirchiq tumani yo'l ta'miri bo'yicha eng pastki o'rinda turadigan qaysi qishloq, qaysi mahalla? Mana bizning Joltepa mahallasi. Bolalar yurib bo'lmaydi. Svet o'chaveradi. Kelyapti hokimiyatdan nima qizlar, aytilyapti baribir. O'zgarish bo'lmayapti, asfalt Qozog'istondan kabi 300 metr, 400 metr aytiladi, qumayapti. Shu? Endi siz shu sohani bir xodimi sifatida mas'uliyat sezasizmi? Mana men 20 yilga yaqin ishlayapman, xudo xolsa mana 3 yil ishlasak pensiya chiqamiz. Hozir qotdi shu yo'l o'zimizniki bo'lib qolgan. Shunaqa-yu, lekin o'zingizning mahallangizdagi ahvol haligiding. Bu o'zimizning mahalla asfaltsiz, hamma to'g'ri gaz problema, jamcha. Asfalt bo'lib qolaveradi vaqt-vaqt bilan. Nevaralarimiz bor, loy yo'llarda yuradi. Shuni asfalt qilib beramiz, Joltepa mahallasida turaman men. Betga yaqinmi? Mana 6 km Mamut qishlog'idan keyin. Ana bu perazachasiz ko'rdim, bog' oldinda olibsiz. Pechka muammolar bo'libdi. Bizda pechka xudo shukr yo'q, gaz bor. Gaz bo'lib turibdi, vaqt-vaqt bilan o'chadi endi. Svet o'chadi. Yo'llar faqat yo'l muammosi. Suvdan problema yo'q. O'zingiz shu yo'lchilardan bittasiz-ku, demak bu sizni ham ay bizda. Yo'q, Juma bozor tirpisiga qaraydi, qishloqning yo'llari. Bitta ko'chaga boring, shunday borsangiz muammo ma, loy bo'lyapti. O'z ko'zingiz bilan ko'rib tasvirga oling. Obyektiv nigohida ko'rsatuvimizning mazmun mohiyatidan kelib chiqib, xalq fikri va qiziqishi bizni yo'lga chorladi. Demak, Yuqori Chirchiq tumanidagi mahallalarga kirib o'tish uchun yo'lni shu tomonga burdik. Mamlakatimiz bo'ylab turli joylarga boramiz va har borgan joylarimizda suv ichida yurgan o'rdak, g'ozlarni ko'rib havas qilardik va ko'tarinki kayfiyat tuyg'usini his etardik, lekin bu yerda esa o'zgacha manzara. Ularga achinishni ham yoki yordam berishni ham bilmayapmiz, chunki mana ko'rib turibsiz, juda ham ko'p chiqindilar, har xil ko'rimsiz narsalardan ular oziqlanishyapti. Qani edi shu yerni tozalab top toza suv bo'lganida bu yerda boshqacha ko'rinishlarni ko'rgan bo'lardik. Odamni tashlay, kim tashlaydi? Hech tozalaylik deydigan odam bo'ladimi? Endi nabimi har kim o'z uyini oldin tozalaydi. Mana u mamani uyim bo'lsa, uyimdan uyim granitsaga o'zim tozalayman. Nabimi mana mamma, o'zingiz ko'rib tursiz. Ko'rami? Buni ham tozalasa bo'ladi. Hech kim kelmasa bu yerga, hech kim xabar olmasa. Shuni ham endi kimdir xabar olib, kimdir kelib aytish kerakmi? Nabimi fermerlarning o'zlari bor. Halatga mana bitta misolim, men chorvachilikni nima qilaman-da? Ha, yo'l, dag mamni yo'lga yurish mumkin emas ekan. Tushunyapsizmi? Kakutni sotib olgan ular. Mening joyim deb. Men tushunmadim. Balki mol-hol bilan o'tib payxon qilgandir sizlarda. Endi payxon qilishga payxon qilmaymiz-ku. Men qop-katta odam shu payxon qilamanmi shu mol bilan? Yo'liga qaragan odam arig'iga ham qaraydimi? U ham shu ahvol. Buni endi fermerdan o'zi olib ketib tashladi. Mamni beramiz deb.
binaya. O koryası yetek su kesin, taşlı gibi yaparız. Kıdını koysayız da ta soğuk olur, aldığında kıdı pırık bulmuyordu. Keliyle bir haşar kılıyla şu yerden yürüp bize her günü öte yapmaz. Cüda bu maganda ben bir çıkındılarını yığıyılık, bir cöyge topluyuluk, op getirsin de bir gapırdıyız mı? Ya soğuk biraz, bunda cevap bir iş gibi var, türlü namayır. Ben ya, koy verin ya. Yuqori Chirchiq tumaniga qarashli bo'lgan Shodlik mahallasida to'xtadik. Albatta mahallaning nomi juda chiroyli ekan, lekin ko'rinishlari mana ko'rib turibsiz. Nomiga yarashmagan desak to'g'ri bo'ladi. Bu ko'rinishlar uchun kimni aybdor qilib ko'rsatish kerak? Menimcha, shu yerdagi yashaydigan aholini o'zi ozodaligiga qarasa va o'z uyingni o'zing obod qil degan naqlga amal qilsa, mana bu ko'rinishlar menimcha boshqacha tus olgan bo'lardi. Hasharli uyushtirishganmi? Uyushtirilgan. Oldingi yil 2018da biz o'zimiz ishlaganmiz mana bitta. Lekin odamlar keladi-da tashiydi. Kunlarda navbatma turib ham tekshirganmiz. Baribir odamlar tashiydi. Gapirganmiz mahalla komitetlari kelib, ishtirob ham solgan, boshqa ham qilgan, uyma-uy yurib ham aytadi. Baribir odamlar quloq solmaydi. Balki o'sha chiqindi tashlaydigan joy yo'ligidan shunday qilishar. Tashlaydigan yer qilib qo'ygan antga, u qilib qo'ygan yerni ham buzib tashladi-da, olib chiqib tashlaydi. O'sha tashlaydigan yer yo'q-da, o'sha shuni tashlaydi. Bular aytayaptilar-ku, borida qilib qo'ygan deb. Onda ham shlakoblokman qilmagan, mana bunaqa anaqa ip bilan qilib qo'yganda, o'sha tashlashga. Shunaqa qilingan. Lekin olib borib tashlashga erinishgan. Endi bilmadim endi. Siz o'zingiz kech o'sha yoqqa olib borib tashlaganmisiz? Men tashlamayman olib chiqib. Siz nima qilasiz chiqindilaringizni? Chiqindini uyda saqlaymiz. Ana baklashkalar отдельный, ana макулатураны отдельный qilib qo'yamiz, mahalladan kelib yig'ib olib ketadi. Lekin musor yig'adigan mashina kelmaydi. Ana lo'llar bor-ku, kelib mashinada olib ketadigan. Shularga beramiz. Ata biz mahallaga 2018da boshida yurdida, keyin kelmadi. Tepaga chiqib aytsagam, mana yuboramiz, yuboramiz dedi, lekin kelmadi. Musrovoz mashina. Boshqa yoqqa keladi, lekin biz mahallaga kelmaydi. Baklashkani sotib oladi, qog'ozlar ham sotib oladi. Baklashkani klassini 2000 dan beramiz. Hasharqi yo'li bilan tozalaymiz. Bugun yo'q qilamiz, xudo xolisi. Bugun kechgacha harakat qilamiz. Ko'chani hammasiga aytib chiqqanman. Bugun chiqamiz degandi. Siz mahallada ishlaysizmi? Mahalla posboniman. Tozalatkizamiz. Endi musor mashina kelmagandan keyin shu ahvol bo'ldi dedim men. Lekin fermer yordam beramiz dedi. Mana shu hammasini o'zim greyder olib kelib, surdirib tozalatkizib beraman dedi. 2 kun ichida hashar qilib yop tashaymiz hammasini. Demak, biza 2 kundan keyin kelsak, shu yerda umuman boshqacha manzarani ko'rishimiz mumkin. Xudo xolasa, harakat qilamiz. Harakat qilasiz, 2 kundan keyin bo'lar, lekin chiqindi olib ketadigan mashina bo'lmasa, chiqindi tashlaydigan joy bo'lmasa, baribir odamlar o'zicha haq bo'lib yana tashlayapti. Bunda nima deysiz? Ikkitasini ushlab oldim, endi yig'lab, ikkinchi tashlamayman dedi, tashlamayapti hozir ular. Endi qaysi tashlaydi? Soat 2, 3 da keladi-da. Baribir menimcha bu muammoni yo'q qilish bu yo'l bilan bo'lmaydi-da, qayergadir tashlash kerak-ku, shu masala haqida o'ylash kerak-da. Yurgizamiz dedi-yu mashinani. Yurib qolsa axlat chiqmaydi, olib ketadi. Harakat qilamiz dedim, mana shu 2 kun ichida keladi uy. Men o'zi komandir qildim. Kelsam chiqib ham bu yo'q asfalt. A, biyolari davom ettirilmagan ekanda, shunga balki hali qilinadimi yo shunda qolib ketadimi deb qiziqdi-da. Ha, buni biz ham qiziqdi. U bir yil mashina bir yilga nima kiritilgan ekan. U yilgacha. Qilinadi. Xudo xolasa. Endi biza odamlarning shart-sharoiti, hayotlari bilan tanishib yurgan edik-da, nima deysiz, bugungi kundagi quvonchlaringiz, tashvishlaringiz, muammolaringiz, o'ylaringiz? Nima yaxshi, xudoga shukr. Mana ko'chalar asfalt bo'lib yotdi. Ishimiz bor, xudoga shukr. Gaz svetda jalbi yo'q. Tanima kerak odamga. Zamon o'tgan bo'lsam, 91-yil uchastka berilgan, gaz berdi, uni oralikda vodoprovodimiz bor edi, vodoprovod chirigan, svetlar tortildi, stolbalar hammasi, uni hammasi o'zimiz. Asta-asta, xudoga shukr, yaxshi bo'lyapti. Suhbatdoshimizni fikrlarini eshitdik. Endi odatimizga binoan istagan xonadonga kirib ko'rmoqchimiz. Qani, mana shu uyga kirib ko'raylik-chi. Biza O'zbekiston telekanalidan odamlar bilan suhbatlashib, yashash tarzlari, hayotlari bilan tanishib yurgandik. Hammasi yaxshi, rahmat. O'z ishlaysizmi? Ishlayman o'zim. Qayerda? Ustachilik qilaman o'zim. Men o'zim chimchi uyda chevarchilik qilaman. Shu ko'ylaklar, qo'ldan kelgancha pardalar, ko'rpa-to'shaklar. Shu
Demak, bekor o'tirmaysiz? Yo'q, endi bekor o'tirib bo'ladimi? Qo'ldan kelgancha qilamiz endi harakat qilib. Endi aytishingizdan xo'jayiningiz ustachilik bilan band bo'lsalar, siz tikuvchilik bilan band bo'lsangiz, pazandachilik qo'lingizdan kelsa kerak. Endi harakat qilamiz o'zimiz uchun. Demak, oiladagi biror yumush bo'lsa, muhtojlik sezmaysizlar? Xudoga shukr, endi o'zimiz qo'limizdan kelganicha birovga muhtojlik naqa ishlardan qilinamatmaymiz. Tomorqalar ham bor ekan. Tomorqamiz ham bor. Ekin qilamiz endi shu. Ko'kullar kunisigandacha harakat qildi endi. Hozir ekib tikkani shu. Doimam aytgan, sendan harakat mendan barakat degan endi qo'ldan kelgancha harakat qilib o'tiribmiz. Shunchalik sharoit bo'lgandan keyin nolisiz endi to'g'ri ham kelmasa kerak. Endi qo'ldan kelgancha endi bolalarim katta bo'lib qolsa yana ish pishga joylashib to'ylar qilishimiz kerak. Shu. Buni qishloqda kachalka deb aytishar ekan. Bunday suv chiqaradigan kranlarni ko'p ko'rgandik. Bir urinib ko'rmoqchi bo'ldik. Menimcha buni epla olmayapmiz. Aytishlariga ko'ra bir cho'michda suv quyish kerak deyshadi. Quyib ko'ramiz. Mana ko'rib turibsiz, biz kachalkani ishlatyapmiz, lekin undan suvni chiqarishni oson ish emasligiga guvoh bo'ldik. Qishloq kishilari esa mana shu holatda bo'lsa-da suvni chiqib turishganiga shukr qilishadi. Demak, oldimizda oqayotgan suvni qadrlaylik deb bejiz aytishmagan. Chiqyapti-yu. Mana hozir yuqori Chirchiq tumanidan chiqdik. Endi Bo'stonliqqa qarab ketyapmiz. Albatta, tog'li joy sovuq bo'ladi. Shaharga nisbatan ancha sovuq ekanligini sezdik. Hozir Bo'stonliqqa borib, u yerdagi shart-sharoit bilan birgalikda tanishamiz, ko'ramiz. Yo'l yurib mahallalar oralab Bo'stonliq tumaniga ketayotgandik, mana bu ko'cha e'tiborimizni o'ziga qaratdi. Chunki bu yerda aslida asfalt bo'lganini sezish qiyin emasdi. Eshigi ochiq xonadonga to'g'ridan-to'g'ri kirib bordik. U egasi bizni iliq qarshi oldi. Qarangki, Parkent tumaniga qarashli bu qishloq Chotqol deb ataladi. Bir paytlar gurillagan bog'dorchilikka ixtisoslashgan maskan bo'lgan ekan. Bugungi kunda esa muammolar ko'p. Yashash yaxshi, shukr. Yaxshi. Uyoqlar yaxshi yashashlar, suv bor, ham narsa bor, yetarli. Gazimiz yaxshi. Faqat mamma bizada. Ha, yo'llarni bir ko'rdingmi? Zax bo'lyapti, zax chiqadi uydan. Dasturga kirizgan deydi. Bobqalar xudo qolasa. 7 yildan shu ahvolda yuraman. Yangi mashina olganmiz, mashina ahvolini ko'rib turibsizlar hozir. Bu aytishlariga ko'ra, mana shu yerdagi yerdan chiqayotgan zaxni ta'sirida deyishdi-da, nima deysiz? Endi zax ta'sirida bo'lganda, anki arq ochib qo'yin, pastda katta kanal bor. Endi arq tushib ketyapti. Endi ozgina bo'lsa ham transport yurishni endi zax bo'lsa ham asfalt tashib berish kerak-ku. Shu yerga davlatga pul aylanib o'tkazyapti, har kuni to'lamasak to'layapti hozir. Hamma yo'nalishimiz bo'ladi. Parkent chiqsa, mana litsenziyamiz bo'ladi. Dogovor, soliq 58 ming so'mdan oyiga. Pitovkamiz bor. Har kuni mana to'laymiz, pechat qo'yib ber, plan olinadi. Pitovkamiz 25 ming, sayangiz bilan 40 ming. Mana chizmamiz bor-da, mana masalan, tekis asfalt chizilgan mana shu yerda bor-ku, tekis hamma yo'li asfalt bo'lingan degan. To'g'ri endi bu yerda Bitta hozir Chatqol qishloq shu ahvol. Pastga ozgina tushib olsangiz, 2 km, 3 km asfaltda yana shu ahvol bor. Abay poворот bor. Kamida 2 km mana shu. Xuddi mana shu bundan battar bo'lsa battar. Sekin chiqib ko'rsanglar bo'ladi, lekin past ahvolda. Bu ko'rganlarimiz hali hammasi holva ekanligini keyin bildik. Sababi mana bu yer ko'rib turibsiz. Biz o'ylagandikki, shunchaki bu yerga tosh to'kilgan deb. Aslo unday emas ekan. Asfalt ko'chib, mana shu zaxning ta'siri bo'lsa kerak, mana shu holatga keltirilgan. Keyishiga tura tashaganmizda, kanalcha qo'yganmiz. Zax o'chib ko'ryapti uyga devorlarga. O'sha uydagi zaxdagi suvdagi suvlar chiqyaptimi deb ke? Ha, uydagi suv. Demak, bu yerda yerni o'zidan tegidan zax chiqadi. Tepa mahallada yo'q, pastda bor. Kanal kavlashga terangroq kavlasa tortib ketar. Fermer bo'lsangiz, o'z kuchingiz bilan harakat qilib ko'rmadingizmi? Harakat bitta man qayerga boraman? Yo'q, mahalla ko'y bilan birgalikda deyman. Mahallamiz harakat qilib kavlatganmiz bir shulmi bo'lib qoldi. Undan keyin yana to'lib ketdi endi. Uyingizga xalaqit qilmaydimi? Xalaqit qan shu, remont qilib o'tiribmiz qana. Devor bir yil qilamiz, yaqinda kuzda qildik mana remontlar. Ana devor quruyapti-ku. Mana yuqori Chirchiq tumanidan
Bo'stonliqqa qarab ketishda Parkentdagi Chotqol qishlog'ida to'xtadik. Hozir aynan shu qishloqda yashovchi Murod fermerning xonadonidamiz. Ko'rib turibsiz, bu yerda devorlari ko'chib yotibdi. Mana tushib ketyapti. Hozir qish fasli, lekin butun uy shu holatda ketgan. Eng qizig'i faqat bugun emas. Hozir xonadon egalari bilan gaplashganimizda bu hali holva, biz har yili ta'mirlab turamiz. Qo'shnilarnikiga kirsangiz, bundan-da 5 battar holatlarga ko'zingiz tushadi deyishdi. Birgalikda qo'shnilarni ham ko'ramiz. Bitta garaj bordi, nima bordi, yiqilib tushdi mana. Endi qaytadan devor ham bo'lgan ekan. Mana devor bo'lgan mana. Mana shu suv o'zi qulatvordimi? Suv qulatadi, nima qulatadi bitta? Suv qulatadi. Zaxta zax. Noylar yashayapti. Orqada kecha tualet ham bola tushdi mana ko'rdi meniki orqada. Hozir biz juda ham xavfli bir holatdagi joyda turibmiz. To'g'risi sal yuragimiz ham taka-puka bo'lyapti, chunki mana zax shu yergacha borgan, devor qulash arafasida. Lekin bu xonadon egalari har kuni bu yerga kelishar ekan, yana bu yoqda esa devor kechagina qulab tushibdi. Bu uje 3-chi marta qilishim o'tdi. Ariyog'i qulab tushdi. Ha, qulab tushgan yerda nima yotibdi orqasida? Devorlari. Devorlari yotibdi. Shu. Zax hammasi zax kasir. Ha, mana qarda uy bor edi. Bu qulab qoldi. Mana uyim. Yiqqan uy bo'ladi, jahonniy. Ha, mana siz atdan qulab qoldi. Mana uy shovib ketdi pastga. Pastga shovib o'tdi, siz atdi. Ariyog'im bo'lsa juda yomon. Mana buni qara, siz atqa ko'rinib turdi. Qachon quladi bu yerdagi uy? Hozir 3 yil, 4 yil bo'ldi qulaganda. Hokimiyatga 3-4 marta arza berdim hokimga. Bermayapti, uchastka bermayapti. Bo'lmasa zaxirada yerimiz bor, bermayapti. Kishida borib keldim. 14 ta jamiz, 3 ta oila turamiz. Uyni ichi mana mayit uy bo'lgan. Bu qulagan bo'ldi. Mana uyni ichi mana remontlari ham bilinib turibdi-ku. Remont qilib berdi, chiroyli qilib. Yangi keldim tushirib, qayta bo'ram aman qoldi ballarim, tiyinda qolib qo'ydi. Ha, bolalar bo'lmagandi ichkarida. Bor edi ichkarida. Plas etken vaxta kaşık kutuldu eşbe, kabir eşikten. Kuda saklap kaldı kız Allah. Vay vuuu. Çıkarlayam şuna kayken de. Çıkarlayam şuna. Balki siz hozir bizni juda ham tashlandiq bir joyda turibdi degan xayolga borayotgandirsiz, aslo unday emas. Mana ko'rib turibsiz, bu yerda yosh oila yashar ekan, lekin yerdan chiqayotgan zaxning hisobiga bo'lsa kerak, uy hatto tepasigacha mana nurab borayapti. Eng yomoni shu yerda yashovchi aholiga zarar ko'rsatmasa bo'lgani. Mashinani sotib olishga majbur bo'lishdi. 7000 dollarga oldi deb eshitdik. Uyina. Ha, endi olishga majbur da, bir uyda ikkita kelin. Sizlarning uylardan ham shunaqa zaxla chiqqanmi? Ha, pastda o'g'illarim zaxta qolibdi. Bundan ham yomon bo'lib ketganda. Uy tegidan suv shildirib, suv oqib turadi. Mana uylarni ko'rib chiqdi zamazani. Uyni hammasida bor zax. Mana shu yo'ldan pastda hammasida bor suv. Bu qayerdan kelyapti zax? Zax suv yerdan chiqadi. Kanal yaqindan o'tgan bo'ldi. O'sha kanalni ta'sirimi? Biz hozir Parkent kanali deb ataladigan suv bo'yida turibmiz. Mana shu suvni hojatbaror deb atasak ham bo'ladi, sababi Parkent tumaniga qarashli bo'lgan Chotqol qishlog'i ahli xuddi mana shu suvdan iste'mol qilishadi. Nafaqat chotqolliklar, balki Parkent, Bo'stonliq tumaniga qarashli bo'lgan mana shu kanal atrofidagi ko'pchilik qishloqlarda xuddi shu suvdan iste'mol qilishadi. Faqat bugun emas. Aytishlariga ko'ra, xuddi mana shu kanalning ta'siri bo'lsa kerak, deya qishloq ahli fikr yuritishyapti. Suv juda ham yuzaga chiqib qolganligi sababli u yerda zaxlash holati yuz beryapti va uylarida, xonadonlarida qulash va juda ham nurash ko'zga tashlanadi. Bu yerda zax yo'q edi. 90-chi yillardan keyin sekin zax chiqa boshladi. Bizani matimizda zovur bor edi. Suv yig'ilib turardi-da, bu yerda suv chiqmagan. Keyin yopildi. Keyin birdan o'sha suvlarning tagiga suv o'tib ketdi. Nimaga yopildi? Odamlar musor tashadi, tuproq tashadi. Ashatda ko'lga o'xshagan katta bir tortib oladigan bor edi. O'shanimiz yopildi-da, keyin men uyni tagiga suvlar o'tib ketdi. Zovur qollangan ekan, baribir odamlarning uyidan suv tortilgani yo'q. Demak, o'sha yerdagi ko'lni paydo qilish kerak. Paydo qilish kerakmi? Qishloq o'zi qarab tursangiz, yaxshi joyda bizlar. Bu yog'imiz Chirchiq, bu yog'imiz Parkent. O'rtada bizlar.
Lekin sharoitga nisbatan xalq bu yerda yashamayapti-da. Ko'chib ketyapti bu yerda xalq. Mahallamiz Qirg'izol mahallaga qo'shgan. Qirg'izol mahalla kamiki o'zlari jannat qildi joyini. Bizlarga ular o'g'ay qo'zman qaraydi. Kelmaydi ham kerak bizga. Bitta posonni qo'yib qo'ygan bu yerda. Posonni qo'lda hech narsa kelmaydi. To'g'ri, mahalla ham qaramaydi. 20 ta xonadan zax chiqadi, pollarni deb bemalol suv ichsa bo'ladi. Mana o'zlar ham kirib ko'rishlar mumkin, mana ko'rgan tursizlar ham. Ko'rsatgan mana hokimga-da. Ular ko'rsatdim, mayli o'rgan chiqamiz deydi. Bunga ham ancha vaqt o'tib ketdi oradan. Bolalik paytlarimdan yaxshi eslayman, mana bunday qamishlarni suv bo'ylardan, qir adirlardan borib o'rib kelishardi va yer tomlarini ustiga yopish paytida foydalanilsa ancha qo'l kelardi. Bugungi kunda esa ko'rib turibsiz, hamma yoq juda ham zamonaviylashib ketgan, lekin mana bu qamishlarni ham o'z o'rnida kerakli foydalanadigan joylari bor. Lekin hozir gap bunda emas. Aytishlariga ko'ra, hozir suhbatlardan ma'lum bo'ldi, xuddi mana shu zovur agar tozalanib, chuqurroq kavlanganda xonadonlardagi zax suvlarini tortib olar ekan va u yerlarda mana bu yuqorida ko'rgan muammolarimizni oldi olinar ekan. Yana mutaxassislar o'ylab ko'rishlarini taklif etamiz. Parkent tumanidagi Chotqol qishlog'ida 149 ta xonadon 887 nafar aholi bor. Mutasaddilar bu mavzu bilan qiziqib yechim izlasalar, izlagan imkon topadi degan kabi ularga omad kulib boqishi tayin. Sababi yo'lma-yo'l keta turib qarasangiz, zavodlardan chiqqan chiqindilar suv yo'lini to'sib qo'ygani aniq-taniq ko'rinib turibdi. Bu shunchaki bizning oddiy yo'lovchilarning fikri ekanidan kelib chiqsak, mutaxassislar balki mahkam belni bog'lab, yengni shimarib ishga kirishsalar, ijobiy natijalar qo'lga kiritishlari aniq. Chunki biz Parkent tumanidagi tegishli tashkilotlar bilan bog'landik. Bu masala dolzarb mavzulardan ekani yaqin kunlarda hal etilishi to'g'risida aytishdi. Demak, yana mavzuga qaytamiz degan umid bilan yo'lga tushdik.